Uxlab yotibman deyapsan. Обед bo'ldi, soat 4:00 на обед da ham yotadimi u odam? Xo'rlayvermang, mening ham uvvolim bor. Uxlayotgan odamda mana baqiradimi kelib? Aka, men telefonda gaplashyapman. Marta uxlab yotganim. Nima qilyapsiz o'zi ko'chada sovuqda uxlab? Ha, senga nima ekan ha? Ha, har xil muammolar bor. Aka, shu muammolarni unutish uchun bitta zo'r qo'shiq aytib beraman, aka. Eshitasizmi? Aytchi. Sen meni o'ylaganchalik Nima qilyapsan odam? Aka, bir marta eshitib ko'ring. Bir marta, oxiringisi shu, eshitib. Qara lekin. Bo'ldi, bir marta eshiting. O'tiring. Orzuyimni aytmadim hech kimga, maqsadima bir qadam qoldi. Inshaalloh erishaman, hech kimga bermadim hayotda o'z o'rnimni. Topmadim bir xon kalipari, yurakka botirdi ul xanjari. Sevaman desam gapni kesib, qo'y uka dedi bu o'sha gaplarni. Bo'larkan uka. Yoqdimi? Yoqdi. Voy mani qadrdonlarim.